Kıyamet. Kıyamet günü cennette Hıdır niye Hıdır mıydı? Başka hadiste etken cennetli Hıdır 1000 yıllık mesafeye tarqab duradı biraderler. Cennetli Hıdır, cennetli Hıdır, cennette 1000 yıllık mesafe uzaklıkta tarqalıp duradı. Görüyorsunuz mu? İhlas nimeti kançalar zarur. Din ilmi de kançalar zarur. Rivayet kılgen hadiste Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şunday dediler. Fakihun vahidun, bir fakih. İslam dinini mükemmel, çukur urgangan dini alim. Eşeddu ala şeytani min elfi abidin. Şeytan üçün doğru ibadet kıladigen mingta namaz kange karaganda hem ağırra. Sahaba Ebu Umamete el-Bahili'den rivayet kılıngan hadisde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şunday dediler. Elbette Allahu Azza ve Celle özünü kub savabını, rahmetini nasip kıladı. Hamda farişteler dua okşadı. Osmanlardaki başka farişteler ham dua okşadı. Yeryüzüdeki farişteler ham dua okşadı. Hatta inki, özünü üyüde bugün, özünü üyesi de bugün, çumalı ham dua kıladı. Dengiz ummanda süzüp yürgen balıklar ham dua okşadı. Kim için? İnsanlarga yaxshi, to'g'ri dini ilimlarda o'rgatgan ustozni haqqiga duo o'qishadi. Ey iymon keltirgan bandalar, Allohu azza va jallardan qo'rqinglar, Allohu azza va jalladan qo'rqinglar. Hamda siz o'zingizni va oila a'zoingizni, oila a'zolaringizni do'zax o'tidan saqlaylar degan oyat bor. Sahoba Anas ibn Malikdan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz aytadilar-ki, Men kharaca fi talabil ilmi. Kim Allah rızalığı için dini talep bilen üyden çıksa. Bitti niyet. Allah rızalığı için dini ilim alaman, din ilmini organaman deyip üyden çıksa. Fahuve fi sabilillahi hatta yarci'a. Üyüge kaytip gigençe o Allah yolida. Fi sabilillah. Allah rızalığı yolida. Agar insan dini ilimlerine Allah rızalığı için emas, belki ahli sünnet ve cemaatten bugün alimler bile tartışaman, bahslaşaman, ularda debdele kılaman, kiragine veremen, çilperçin kılaman degen niyet bile ilimasa. Ev liyumariye bihi sufaha'a. Ya ki savatsız, dini ilimge ege bulmagan adamlarda üstüden külüp, maskara kılıp, ularda şanıge dağ çürüp, ularda obrosini tushirib, ularda bir kalaka qilib, istihzo qilib, obrosini to'kishlik niyati uchun olsa. Alamin vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammadin tohal amin. Alloh rizoligi uchun biz dini ilmlarga tegishli hadislerini okuşta devam etemez. Şimdi elbette hadisler kub, lakin Allah rızalığı için kıska kıska mazmunli hadislerini okup tanışıp çıkamız. An Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhuma kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, فقيه واحد أشد على الشيطان من ألف عابد رواه الترمذي وابن ماجه والبيهقي والدارقطني وخطيب البغدادي والخطيب البغدادي وغيرهم صحابة عبد الله بن عباس الله أكشلردن راضي بوسن روايات خلقن حديث ده پیغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم شندي ديدلار فقيه واحد بر فقيه İslam dinini mükemmel, çukur urgangan dini alim. Eşeddu ala şeytani min elfi abidin. Şeytan üçün doğru ibadet kıladigen mingta namaz kange karaganda hem ağırra. Yani mana şu ihlasli dini ilimlerde ihlas bilen çukur, mükemmel urgangan alimini vasvas kılış şeytan üçün anca ağırra iken, anca meşakkatlira iken. Mingta
to'g'ri namoz o'qiydigan, to'g'ri ibodat qiladigan namozxonni shayton tez, yengil aldar ekan, vasvas qilar ekan. Lekin bu mana bu bitta ixlos bilan mukammal, kuchli diniy ilm olgan olimni vasvas qilishligi shayton uchun ancha bir mushkul ish ekan, og'ir ish ekan. Bu hadisni Imom at-Tirmiziy o'zini Sunan kitobida, Ibn Mojah o'zini Sunan kitobida, Imom al-Bayhaqiy as-Sunanul Kubro kitobida, Imom ad-Daruqutni o'zini Sunan kitobida, Xatib al-Bag'dadi o'zini Tarixu Bag'dad degan kitobida hamda boshqa muhaddis olimlar rivoyat qilishgan. Yana bir hadis قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير رواه الترمذي صحابة أبو أمامة الباهلي ده رواية قلنجان حديث ده پیغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم شنده دیدلار Albatta Allohu azza va jalla o'zini ko'p savobini, rahmatini nasib qiladi. Hamda farishtalar duo o'qishadi. Osmonlardagi boshqa farishtalar ham duo o'qishadi. Yer yuzidagi farishtalar ham duo o'qishadi. Hattoinki o'zini uyida bo'lgan, o'zini uyasida bo'lgan chumoli ham duo qiladi. Dengiz Ummonda suzib yurgan baliqlar ham duo o'qishadi. Kim uchun? Insonlarga yaxshi, to'g'ri diniy ilmlarda o'rgatgan ustozni haqqiga duo o'qishadi. Ko'ryapsizmi? Birinchi navbatda Alloh azza va jalla savob nasib qiladi. Undan keyin rahmat farishtalari duo o'qishadi. Undan keyin osmonlardagi barcha farishtalar duo o'qishadi. Endi yer yuzida bo'lgan farishtalar ham duo o'qishadi. Hattoinki o'zini inida bo'lgan, o'zini mana shu chumolining inida bo'lgan chumoli ham duo o'qib Allohga duo o'qib mana shu bir ustoz uchun insonlarga to'g'ri diniy ilmlarni o'rgatayotgan ustozi haqqiga duo o'qiydi. Allohning rahmatini, mag'firatini so'raydi. Dengizlarda suzib yurgan baliqlar, ummonlarda suzib yurgan baliqlar ham o'zini tilida Allohga duo o'qib murojaat qilib, mana shu ustozni haqqiga duo o'qishadi. Bu hadis Imom Termiziy o'zini Sunanida rivoyat qilgan hadis. Shuning uchun ham hech bo'lmasa biz o'zimizni ahli oilamizga ustozlik qilaylik. Birovlarga ustozlik qilishlik nasib qilmasa, boshqalarga ustozlik qilishlik nasib qilmasa, hech bo'lmasa mana yaxshi ko'rgan ahli oilamizga, farzandlarimizga ustozlik qilaylik. Nimaga? Chunki birinchi ilm beriladigan insonlar bu ahli oila. At-Tahrim surasini 6-oyatida nima deyildi? Ya ayyuhallazina amanuttaqullaha wa qu anfusakum wa ahlikum nara. Ey iymon keltirgan bandalar, Allohu azza va jallardan qo'rqinglar, Allohu azza va jalladan qo'rqinglar. Hamda siz o'zingizni va oila a'zoingizni, oila a'zolaringizni do'zax o'tidan saqlaylar degan oyat bor. Bu oyatni tafsirida sahoba Ali radhiyallohu anhu aytganlarki, ay allimu anfusakum va ahalikumul khayra. Birinchi navbatda o'zlaring ilm olinglar, undan keyin ahli oilalaringa ilm beringlar degan. Sahoba Ali At-Tahrim surasining 6-oyatini tafsirida shunday degan. Birinchi navbatda o'zlaring ilm olinglar, o'zlaring ana undan keyin oila a'zolaringizni, farzandlaringizni, bola-chaqalaringizni o'rgatinglar, ilm beringlar degan. Demak, birinchi diniy ta'limot, birinchi diniy ilmda biz kimdan o'rganishimiz kerak? Ota-onamizdan o'rganishimiz kerak. Ota-onamiz bizga diniy ilm o'rgatish kerak. Endi ota-ona bizga o'rgatmasa, demak, bu endi oxir zamonda kichkina alomatlaridan biri. Chunki Imom ad-Daruqutni o'zini Sunanda rivoyat qilgan hadis bor. Inna min ashrati as-sa'ati an yakuna al-ilm 'inda al-asaghir degan. Oxir zamonda kichkina alomatlaridan birisi diniy ilm katta ulug' yoshlarda emas, yosh bolalarda bo'lib qolishligi, yosh avlodda bo'lib qolishligi bu oxir zamonda kichkina alomatlaridan bittasi degan hadis.
Şunga karamastan braderler, şunga karamastan alka ukalar, apa singirler, biz dini ilimde organişimiz kerak. Allah rızalı güçün ihlas niyet bilen amal kılışımız gerek. Hem de ahla ailemizge ders verişimiz gerek. Ana ondan kiyin kavmi karındaşımızge, dostlarımızge ilacı bosa ana şu madrasanı tügatıp maçıda işlep ders verişlik ana maçıda ders verişimiz gerek. Peki haması ne dedi bir şariyet boyunca doğru buluş gerek. Ders veremen de insan özüge özü zarar yetkızıp bu işliğe yakışmaz. Bundan keyingi hadis juda ham ajoyib hadis. Muhammad sallallohu alayhi va sallam qiziqtirgan hadislardan bittasi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع رواه الترمذي والدارمي امام ترمذي o'zimizni Termizdan O'rta Osiyodan imom ad-Darimiy Samarqandlik olim imom Buxoriyning ustozlaridan Musnaduddarimiy Sunanuddarimiy degan hadis kitobida mana shu ikkita olim ham O'rta Osiyolik muhaddislar ikkalasi ham sahoba Anas ibn Malikdan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz aytadilarki Man kharaja fi talabil ilmi kim Alloh rizoligi uchun diniy talab bilan uydan chiqsa bitta niyat Alloh rizoligi uchun diniy ilm olaman din ilmini o'rganaman deb uydan chiqsa fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a uyiga qaytib kelgancha u Alloh yo'lida fi sabilillah Alloh rizoligi yo'lida Alloh rizoligini topish maqsadida Alloh rizoligini topish yo'lida yurgan hisoblanadi. Demak, shu ilm talabida uydan chiqdi, xolis Alloh rizoligi uchun uyga qaytib kelgancha demak u savob olib turgan hisoblanadi. Savob olib turgan hisoblanadi. Bu Imom at-Tirmiziy bilan Imom ad-Darimiy rivoyat qilgan hadislar. Endi İlim elbette Allah rızalığı için buluş gerek. Halis Allah rızalığı için degen niyetle alınış gerek. İlim misal için yaman niyette alışlık caiz emez. Bu cüdem hatarlı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dini ilimlerini Allah rızalığı için emez. Başka bir niyette alışlıktan man etken, tohtetken. An Ka'b ibn Malik'in radıyallahu anhu kal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من طلب العلم ليجاري به العلماء أو ليماري به السفهاء أو يصرف به وجوه الناس إليه أدخله الله النار رواه الترمذي ورواه ابن ماجه عن ابن عمر رضي الله عنهما صحابة كعب ابن مالك كعب ابن مالك روايات قلنجان حديث دا Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Man talabal ilma liyujariya bihi al-ulamaa. Agar inson dini ilmlarni Alloh rizoligi uchun emas, balki ahli sunnat val jamoatdan bo'lgan olimlar bilan tortishaman, bahslashaman, ularni dabdala qilaman, keragini beraman, chilparchin qilaman degan niyat bilan ilm olsa او ليماري به السفهاء yoki savodsiz dini ilmga ega bo'lmagan odamlarni ustidan kulib masxara qilib ularni shaniga dog' tushirib ularni obro'sini tushirib ularni bir kalaka qilib istihzo qilib obro'sini to'kishlik niyati uchun olsa او يصرف به وجوه الناس اليه yoki odamlarni o'ziga jalb qilib o'ziga qaratib o'ziga mahliyo qilib o'tirishlik uchun olsa adxalahullohu an-nara u bandani Alloh do'zaxga kiritadi. U banda savobga ega bo'lmaydi. U banda do'zaxga kiradi. Demak, dini ilmni biz Alloh rizoligi uchun olishimiz kerak. Dini ilmni birinchi sharti inson musulmon bo'lish kerak, ikkinchi sharti ixlos. Ixlos niyat bilan inson ilm oladi. Bitta harfni o'rgansa ham Alloh rizoligi uchun. Bitta hadis yodlasa ham Alloh rizoligi uchun.
ustozdan ilm olsa ham Alloh rizoligi uchun, amal qilsa ham Alloh rizoligi uchun, o'rgatsa ham Alloh rizoligi uchun. Ana o'shanda u savob oladi. Ana o'shanda u ilmda barakasini oladi. Ko'ryapsizmi? Muhammad sallallohu alayhi vasallam mana Imom at-Tirmiziy rivoyat qilgan hadis. Mana shu hadisida insonlar qanaqa niyat bilan ilm olishi mumkinligi haqida bizga bir xabar berdi. Demak, ba'zi insonlar diniy ilmlarni Alloh rizoligi uchun emas, balki ahli sunnat va jamoatni olimlari bilan tortishishlik, bahslashishlik, u olimlarni bir ranjitishlik, u olimlarni hammani oldida izza qilishlik, obro'sini to'kishlik, ularni bir kinoya qilib, hammani oldida bir dabdala qilishlik uchun o'rganish mumkin ekan. Bu haqda bizga bir xabar berdilar. Demak, shunaqa insonlar oramizda chiqishi mumkin ekan. Ilmda Alloh rizoligi uchun emas, balki olimlar bilan tortishib, bahslashib, o'zini ko'rsatishlik uchun ham oladigan insonlar chiqishi mumkin ekan. Avliyumariya bihi sufaha'a yoki diniy ilmda Alloh rizoligi uchun olmasdan, balki diniy ilmga muhtoj bo'lgan yoki diniy ilmni olmagan insonni ustidan bir kulishlik uchun olsam, uni bir masxara qilishlik uchun, uni bir obro'sini bir yer bilan toptashlik uchun, uni behurmat qilishlik uchun, uni juda ham bir beobro' qilib tashlashlik uchun olsa, demak u inson harom gunohga tushadi. Albatta, bu hadisni biz Zujajatu al-Masabih degan kitobdan o'qiyapmiz. Zujajatu al-Masabih degan hadis kitobidan. Endi uchinchi holat, aw yasrifa bihi wujuhan nas ilayhi. Yoki inson diniy ilmni Alloh rizoligi uchun emas, balki shu olamonni, shu bir jamoani, majmuani, bir shu ma'lum miqdordagi guruhni o'ziga qaratib, unga shu mahliyo qilib, o'ziga jalb etishlik uchun o'rgansa, diqqat markazida bo'lishlik uchun o'rgansa, hammani bir hurmat e'tiboriga, shu hammani bir nima deydi, diqqat e'tiboriga erishishlik uchun, hamma uni qoraka qoraka, shayx shayx deb shu u obro'sini ko'tarib shu tayiga kirib ketadigan niyat bilan o'rgansa, u inson gunohga tushadi. U xolis Alloh rizoligi uchun o'rganmagan. Uni maqsadi boshqa edi. Diniy ilm orqali insonlarga xo'jayin bo'lish edi. Diniy ilm orqali o'zini insonlardan ustun qo'yish edi. U ixlosdan i harfi u yerda hidi yo'q. U Alloh rizoligi uchun olmagan ilmdi, balki insonlarga xo'ja bo'lishlik uchun, insonlarning ustidan bir boshliq bo'lishlik uchun, ulardan bir ajrab turishlik uchun, ulardan ustun bo'lishlik uchun o'rgangan. Bu juda ham qo'rqinchli holat. Muhammad sallallohu alayhi vasallam ogohlantirgan, bunaqa niyat bilan, bunaqa bir holatda ilm obo'lmaydi. Chunki oqibati yomon. Payg'ambar nima dedilar? Adkhalahullohu an-nara. Unaqa niyatda, bunaqa bir yomon niyatda diniy ilmlarni o'rgangan inson albatta do'zaxga kiradi dedilar. Vaqtincha bo'lsa ham, u musulmon vaqtincha bo'lsa ham, vaqtinchalik bir do'zax azobiga loyiq bo'ladi. Shuning uchun ham ixlos mavzusiga biz doimo to'xtalamiz. Darsimizni boshida to'xtalamiz, darsimizni oxirida to'xtalamiz, darsimizni o'rtasida to'xtaymiz. Nimaga? Alloh rizoligi uchun degan niyat bo'lish kerak doimo. Yuragimiz shu Alloh rizoligi uchun degan niyat bilan nafas olish kerak, nafas chiqarish kerak. Shu dupillab urganda ham faqat Alloh rizoligi uchun, Alloh rizoligi uchun degan niyat bo'lish kerak. Mana shu niyatni biz o'zimizga singdirishimiz kerak. Wa an Abi Hurayrata radhiyallohu anhu qala Rasulullah sallallohu alayhi wa sallam man ta'allama 'ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan min ad-dunya لم يجد عرف الجنة يوم القيامة رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه صحابة أبو هريرة رضي الله عنه الله أكشدان رازي بسن روايات قلنجان حديث دا فيغنبرمس محمد صلى الله عليه وسلم شندي ديدلار من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله
Allohni rizoligi istaladigan, Allohni rizoligi topiladigan diniy ilmlarni inson xolis o'rganmasa, balki u la yata'allamuhu illa li yusiba bihi 'aradan min ad-dunya. Bir dunyo matohi, bir dunyo boyligiga erishishlik uchun o'rgansa. Ya'ni Alloh rizoligi uchun emas, diniy ilmlarni Alloh rizoligi uchun emas, balki bir dunyo boylik, shon-shuhrat, bir boshliqlik, zo'r daraja uchun o'rgansa, shu dunyodan bir katta bir nasibaga erishishlik uchun o'rgansa. Lam yajid arfal jannati yawm al-qiyamati. Qiyomat kuni jannatni hidini ham hidlamaydi. Boshqa hadisda aytgan jannatni hidi 1000 yillik masofaga tarqab turadi birodarlar. Jannatni hidi, jannatni hidi jannatda 1000 yillik masofa uzoqlikka tarqalib turadi. Ko'ryapsizlarmi, ixlos ne'mati qanchalar zarur. Din ilmida qanchalar zarur. Qanchalar zarur. Shuning uchun ham Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, diniy ilmni inson faqat Alloh rizoligi uchun o'rganish kerak. Dunyo boyligi uchun emas, shon-shuhrat uchun emas, insonlarda ustidan xo'ja, hoja bo'lishligi uchun emas, boshliq bo'lishligi uchun emas. Bir insonlarni o'ziga qaratib, mahliyo qilib o'tirishlik uchun emas, bular bo'lmas bir ertaklarni, bo'lmagan voqealarni aytib o'tirishlik uchun emas. Alloh rizoligi uchun ilm olish kerak. Alloh rizoligi uchun amal qilish kerak. Mana shu Alloh rizoligi uchun. Fudayl ibn Iyad degan bir olim o'tgan, ajoyib muhaddis tobe'in, Samarqandlik inson, O'rta Osiyoda. U kishi nima qilgan? Saltanatni tashlab Makkaga borib, dini ilmda olib Makkada yashagan. 40 yil oq non yemagan ekan birodarlar. Oq non yemagan ekan. Bir katta bir zadoga mehmonga chaqiribdi-da, dasturxonga yumshoq oppoq obinon qo'ygan ekan. Obinon. Obi non, farsiy so'z, obi non. Shunda haligi oq non bilan gaplashib, yig'lashni boshlab, hamma hayron. Fudayl ibn Iyad aytayaptiki, men sen bilan 40 yildan beri kurashaman. 40 yildan beri sen menga tinchlik bermaysan. Men xolis Alloh rizoligi uchun 40 yildan beri shu seni yemayman deb men shu oq nondan voz kechdim. Haliyam sen o'zingni menga taqdim qilasan. Haliyam shu sen oldimdan chiqib turasan deb nom bilan gaplashib urush ketdi. Nom bilan gaplashib. Mana ixlosni kuchini qarang. Shuning uchun ham Ahmad ibn Hanbal 1000 hadislarda yod bilgan. Shuning uchun ham Imom Buxoriy o'zi aytgan, "Men 100 ming sahih hadis, 200 ming zaif hadisni yoddan bilaman" degan. Shuning uchun ham Abu Dovud aytgan, "Men mana shu barmoqlarim, qo'llarim bilan 500 ming hadisni yozganman" degan. Shuning uchun ham Imom Termiziy aytgan, "Men umrimda 400 ming hadisga bag'ishladim" degan. Nimaga? Ixlos kuchli bo'lgan. Ixlos Sahobalarda bir gapi bor ekan, al-ikhlasu iksirul amal. Ba'zilar aytishadi, bu Abdulloh ibn Abbosning so'zi deyishadi, Allohu alam. Lekin ba'zi manbalarda o'qiganman. Al-ikhlasu iksirul amal. Ikhlos bu izgi amalni ruhi, asosiy qismi hisoblanadi. Shuning uchun ham kitob o'qidikmi, niyatimiz Alloh rizoligi uchun. Amal qilyapmizmi, Alloh rizoligi uchun. Yetkazyapmizmi, Alloh rizoligi uchun. Bandani ko'ngli topish bo'lmaydi. Bandani ko'ngliga e'tibor bermash kerak. Alloh rizoligi uchun. Alloh rizoligi uchun. Faqat hamma narsa Alloh rizoligi uchun. Hadis yodlaymizmi? Yodlaymizmi Alloh rizoligi uchun. Namoz o'qiymizmi Alloh rizoligi uchun. Hamma narsa Alloh rizoligi uchun. Mana shu yurakka singib ketish kerak. Singib ketish kerak. Shunda qanaqa holat kelib chiqadi? Al-muxlis degan holat kelib chiqadi. Al-ihsan degan holat kelib chiqadi. Bu degani xolis Alloh rizoligi uchun ibodat qiluvchi, xolis Alloh rizoligi uchun ilm oluvchi. Innalloha yuhibbul muhsinin degan oyat bor. Albatta Allohu azza va jalla ixlosi kuchli musulmonlarni yaxshi ko'radi. Ko'p yaxshi ko'radi. Ularga ko'p savob beradi. Shuning uchun ham Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hadislariga biz muhtojmiz. Muhammad sallallohu alayhi va sallamda biz ta'limotiga muhtojmiz. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sunnatiga muhtojmiz.
inson ahli sunnat val jamoatda ekanligini qayerdan biladi? Qayerdan biladi? Al-Fata va At-Tatarxoniya degan kitobda aytilgan, adashmasam 9-jildda inson olgan ilmini Qur'oni Karim oyatiga, payg'ambarimizni hadislariga, payg'ambarimizni sunnatiga, sahobalarni so'zlariga, tobi'inlarni so'zlariga, atba'u tobi'inlarni so'zlariga qaytaradi. Demak, olgan ilmini nima bilan o'lchaydi? Qur'oni Karim oyati bilan, payg'ambarimizni hadislari bilan, payg'ambarimizni sunnatlari bilan, sahobalarni so'zi bilan, tobi'inlarni, atba'u tobi'inlarni so'zi bilan o'lchaydi. Ana o'sha hammasiga loyiq keldi, to'g'ri keldi, demak u ahli sunnat va jamoat. Bu Al-Fatawa At-Tatarxoniya degan kitobda aytilgan. Ahli sunnat va jamoatdan bo'lishlik katta baxt. Bu katta baxt. Mana shu yo'lda Allohu azza va jalla bizni adashtirmasin. Mana shu yo'lda biz bardavom bo'laylik, sobit qadam bo'laylik. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تعلموا الفرائض والقرآن وعلموا الناس فإني مقبوض رواه الترمذي إمام الترمذي أوزن السنان كتاب دا صحابة أبو هريرة الله أكشنا رازبس روايات قلقان حديث دا فيغنبر مس محمد صلى الله عليه وسلم شندي ديدلار تعلموا الفرائض والقرآن اي مسلمان لار سيز ميراس علمنا ارغاني لار ميراس علمنا اعتبار بري لار قرآن كارم ده ارغاني لار قرآن كارم ده تفسرنا ارغاني لار وعلموا الناس هم ده انسان لارغا هم ارغاني لار فإني مقبوض البتة منهم ولدغان ادم منهم اجالي يتدغان ادم منهم وقت ساعتم كسب بو دنيانا ترك اتب voqiy dunyoga ko'chadigan insonman, men ham vafot etadigan insonman deb aytganlar. Bu hadisni Imom Termiziy rivoyat qilgan. Endi hozir meros ilmiga e'tibor juda ham kamayib ketdi. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ikkinchi bir hadisida aytilganki, oxir zamonda alomatlardan birisi ummatim meros ilmiga e'tibor bermay qo'yadi degan hadis bor. Meros ilmi birinchi ko'tariladigan ilm. Ummatdan ko'tariladigan, ketadigan birinchi ilm bu. Miros ilmi, miros ilmi. Miros ilmida olimlar aytishadi, bir 1500 taga yaqin qonun qoida bor miros ilmida. Uni ham o'rganishimiz kerak. Ko'ryapsizmi? Demak, bizning hayotimiz ish, amal, ilm, amal. Ishlab halol pul topishligan bizga kerak, chunki harom luqma joiz emas. Hamda diniy ilmda ustoz bilan o'rganib to'g'ri tushunib, fahmlab, amal qilib yetkazishlik ham kerak. Al-Fatawa At-Tatarxoniya degan ajoyib bir kitob bor. Ajoyib. Bitta olim 130 dan ortiq kitobdan foydalanib, istifoda qilib yozgan kitob. 37 000 dan ortiq diniy javoblar jamlangan kitob Al-Fatawa At-Tatarxoniya. Ajoyib kitob. Ajoyib kitob. Shunga o'xshagan katta-katta mu'tabar dini kitoblarda o'rganib, inson ustozlardan o'tib, kuniga 10 ta masala yodlasa ham, kuni behuda, befoyda o'tmagan bo'ladi. Kuniga 10 ta masalani o'rganib borsa, mashaalloh. Tahoratda mana 1,5 ming ta masala bor. Namozda 2 ming dan ortiq masala bor. Ularni ham o'rganib, inson amal qiladi, asta tarjima qilib xalqqa yetkazadi. Allohu azza va jalla hammamizdan rozi bo'lsin. Allohu azza va jalla dini ilmlarga bo'lgan muhabbatimizni orttirsin. عن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم الرجل الفقيه في الدين إن احتاج إليه نفع وإن استغني عنه أغنى نفسه رواه رزين العبدري صحابة علي دا رواية قلنجان حديث دا رضي الله عنه الله راضي بسن صحابة علي دا
Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şunday dediler. Ni'mel raculul faqihu fid din. Dinde çukur örgengen, dinde İslam şeriatını, İslam kanun kaidelerini, dini fatvalarını, dini hukumlarını, ahkamlarını örgengen faqih, İslam hukşunası, İslam faqihiden Allah razı olsun bu insan kançalar yakşı degenler. Ni'mel raculul faqihu fid din. Dinde örgengen, dinde çukur örgengen faqih kançalar yakşı insan degenler. Peygamberimiz maqtagan. İn ihtiyaca ileyhi nefa'a. Agar insanlar unga müracaat qilsa, unga bir hojat sezsalar, unga bir savol berilsa, insonlarga bir foydasi tegadi, nafi tegadi. Berilgan savolga to'g'ri javob beradi. Bu qanchalar yaxshi. Va in istughniya anhu aghna nafsuhu. Agar unga bir ehtiyoj tug'ilmasa, u o'zini endi shu nima qiladi, olgan ilmiga amal qilib yuradi. Qanchalar yaxshi degan. Demek Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dinini çukur örgengen insanını maktagenler. Çünkü Arap tılıda af'alul medhi degen fiil var. Yani maktuvda işletiledigen mahsus fiiller var. Şunlardan bittesi ni'me. Peygamber uzun hadisini kayıtsız sözle başladı. Ni'me raculul faqihu fid din. Dinini çukur örgengen faqih kançeler yakşı insan dediler. Peygamber hursan buldular. O'zini xursandligini maqtov fe'li bilan ifoda qildilar, izhor qildilar. Ni'mar rajulul faqihu fid din. Faqih kim bu? Faqih shariatni chuqur o'rgangan, halol bilan haromni farqiga borgan, makruh tahrimiy, makruh tanzihiyni ajrata bilgan. Muboh nima, harom nima, halol nima, nima joiz, nima joiz emas, nimaga ruxsat, nima tiyilgan. O'shani farqiga borgan diniy mutaxassis olim faqih bo'ladi. Ana o'shanaqa diniy olimni Muhammad sallallohu alayhi va sallam maqtadilar. Demak, Muhammad sallallohu alayhi va sallam ummatida olimlar ko'payishni xohladimi? Xohladilar. Shuning uchun ham biz diniy ilmlarga o'zimizda e'tiborimizni, diqqatimizni, rag'batimizni ko'proq qarataylik. Chunki Muhammad sallallohu alayhi va sallam maqtagan mana shu maqtalgan toifaga biz ham bir kiraylik, mana shu sinfdan bo'laylik. An Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuma qol anna Rasulullah sallallohu alayhi va sallam marra bi majlisayn fi masjidihi fa qol kilahuma ala khayrin وأحدهما أفضل من صاحبه أما هؤلاء فيدعون الله ويرغبون إليه فإن شاء أعطاهم وإن شاء منعهم وأما هؤلاء فيتعلمون الفقه أو العلم ويعلمون الجاهل فهو أفضل وإنما بعثت معلما ثم جلس فيهم رواه الدارمي سمرقند محدث بزن وطن داشمز O'rta Osiyolik olim Imom ad-Darimiy o'zini Sunanida, Musnadida Abdulloh ibn Amr al-As as-Saqofiydan rivoyat qilgan hadis. Payg'ambarimizning Madinadagi masjidida bir kuni ikkita guruh tuzildi, ikkita majlis. Bitta majlisda jamoat o'tirib, jamoaviy ravishda duo qilyapti. Ikkinchi majlisda insonlar bir-biriga dinni o'rgatyapti, diniy dars ketyapti. Payg'ambarimiz mana shu ikkita majlisda oldidan o'tib to'xtadilar-da hadis aytdilar. Kilahuma ala khayrin. Mana shu ikkita majlis ham yaxshi holatda. Ikkita majlisda ham holati juda ajoyib yaxshi holat. Wa ahaduhuma afdalu min sahibihi. Lekin bitta majlis ikkinchisiga qaraganda yaxshiroq dedilar. Amma haula'i fayad'una Alloha va yarghabuna ilayhi. Birinchi majlis Allohga duo qiladi, Allohga iltijo qiladi, Allohdan bir yaxshi narsani so'raydi, yomon narsadan panoh tilaydi, ya'ni duo qilishadi. Fa insha'a a'tahum va insha'a mana'ahum. Fa insha'a a'tahum va insha'a mana'ahum. Allohu azza va jalla xohlasa bu duo qilgan jamoani duosini ijobat qiladi, ular so'ragan narsani, yaxshi narsani beradi, yomon narsadan tiyadi.
Agar Allah xohlamasa, duo ijobat bo'lmaydi. Va amma ha'ula'i, lekin ikkinchi majlisga keladigan bo'lsak, fayata'allamuna al-fiqha aw al-ilma va yu'allimuna al-jahila. Ikkinchi majlis dinni o'rganyapti, diniy dars beryapti, bir-biriga dinni o'rgatyapti. Mana shu majlisda bo'lgan, dindan bexabar bo'lgan insonga ular dinni o'rgatyapti. Dinni asosidan gapiryapti, aqidadan gapiryapti, fiqhdan gapiryapti, Qur'ondan gapiryapti, hadisdan gapiryapti, tafsirdan gapiryapti. Fahum afdal. Shunga ko'ra deyapti, diniy dars borgan majlis duo zikr bo'lgan majlisga qaraganda afzalroq dedilar payg'ambarimiz. Va innama bu'istu mu'alliman. Hamda payg'ambar aytdilarki, albatta men insonlarga muallim, insonlarga dinni o'rgatuvchi etib yuborilganman dedilar-da, summa jalasa fihim. Dars bo'lgan, diniy dars, diniy halqa bo'lgan, din haqida gapirilgan, diniy dars bo'lgan halqa majlisga kelib payg'ambarimiz o'tirdilar. Mana shu majlisga kelib, nima o'zlari kelib majlisda qatnashdilar. Ko'ryapsizmi? Demak, Muhammad sallallohu alayhi va sallam din darsi bo'lgan majlisga kelib o'tirdilar. Shuning uchun ham biz din ilmiga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Bu degani endi zikr o'qimaylar degani emas. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam har bir holatida zikr o'qiganlar. Lekin payg'ambarimiz din ilmiga ko'proq e'tibor berganlar. Shuning uchun ham din ilmiga biz rag'batimizni orttirishimiz kerak, qiziqishimizni orttirishimiz kerak. Imom al-Bayhaqi al-Jami'u li Shu'ab al-Iymon degan kitobida Oisha onamizdan rivoyat qilgan hadis. Wa an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat sami'tu Rasulallohi sallallohu alayhi wa sallam yaqul inna Alloha azza wa jalla awha ilayya annahu man salaka maslakan fi talab al-ilmi sahhaltu lahu tariq al-jannati ومن سلبت كريمتيه أثبته عليهما الجنة وفضل في علم خير من فضل في عبادة وملاك الدين الورع إمام البيهقي وزن عجائب كتاب بر الجامع لشعب الإيمان كامل إيمان صفات لردقان كتاب تا عائشة ونامزدان الله أكشدان راضي بسن روايات قيان حديث دا پيغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم شنده يددلار حديث قدسي إن الله عز وجل أوحى إلي پیغمبرمز айттылар الله عز وجل منك شندي وحي نازل قلد أنه من سلك مسلكا في طلب العلم سهلت له طريق الجنة اگر بر مسلمان الله رضالگه үчүн ديني علمده اورگانسا мен у бандага جنت yo'lini ansonlashtiraman وَمَنْ سَلَبْتُ كَرِيمَتَيْهِ أَثَبْتُهُ عَلَيْهِمَ الْجَنَّةَ Agar men bir musulmonni ko'zini nurini olsam, ya'ni u musulmonni ko'zi ko'rmay qolsa, u musulmon sabr qilsa, iymon bilan vafot etsa, uni mukofoti jannat bo'ladi. وَفَضْلٌ فِي عِلْمٍ خَيْرٌ مِنْ فَضْلٍ فِي عِبَادَةٍ Insonni deyapti, ko'p ilmi bo'lsa, u ilmda Alloh rizoligi uchun olsa, bu deyapti, ixlossiz ibodatlarga qaraganda yaxshiroq. Ya'ni inson Alloh rizoligi uchun ilm olsa, bu deyapti, ixlossiz, ya'ni Alloh rizoligi uchun o'qilmagan namozlardan ibodatlarga qaraganda yaxshiroq. Ya'ni ixlos bilan olingan ilm ixlossiz ibodatlarga qaraganda yaxshi. Va milakud dinil vara Dinni asoslaridan biri bu taqvo, Allohdan qo'rqishlik. At-taqvo bu nima bu? Allohni farzlarini, vojiblarini o'tab haromlardan tiyilishlik, qo'rqishlik. Al-vara endi bu makruh narsalardan, shubhali narsalardan ham inson o'zini olib qochsa, chetda bo'lsa, bu al-vara deyiladi. Demak, taqvoni ham o'zini darajalari bor. Imom ad-Darimi o'zini musnadida sahoba Abdulloh ibn Abbosning so'zini aytadilarki, va an Abdulloh ibn Abbas radhiyallohu anhu qol,
tedarusul ilmi sa'atan min al-layli khayrun min ihya'iha. Musulmon odam kechasi bir soat olgan ilmini takrorlasa, yangi bir dini ilmni o'rgansa, shu kechada namoz o'qiganga qaraganda yaxshiroq deyilgan. Demak, ilmda foydasi ko'p. Biz ham ilm olishimiz kerak, ham ibodat qilishimiz kerak. Ilm olishimiz kerak, Alloh rizoligi uchun amal qilishimiz kerak, Alloh rizoligi uchun ibodat qilishimiz kerak, Alloh rizoligi uchun olgan ilmimizni yetkazishimiz kerak, Alloh rizoligi uchun. Endi ilmga tegishli hadislar ko'p. Hadislar ko'p. Bizda vaqtimiz ham belgilangan. Inshaalloh bu mavzuni biz Alloh rizoligi uchun undan kelgancha imkon qadar sizlarga yetkazamiz. Allohu azza va jalla mana shu darsda qatnashgan, darsni kelib chiqishiga sababchi bo'lgan musulmonlardan rozi bo'lsin. Allohu azza va jalla iymonimizni komil qilsin, gunohlarimizni kechirsin. Bugun mana payshanba oqshomi deyiladi, payshanbadan jumaga o'tar kechasi ko'proq salovat o'qish kerak. Alohida bir namoz bor, xotirani kuchaytiradigan namoz. Sahoba Aliga payg'ambarimiz o'rgatgan namoz. Bu haqda Imom Termiziyda Sunanida kelgan, Ahmad ibn Hanbalda Musnadda kelgan bu hadis bilan bir alohida tanishamiz. Inshaalloh mana shu diniy darsimiz Alloh rizoligi uchun bo'lsin, foydali bo'lsin, foydali bo'lsin. Behuda dars bo'lmasin, balki oyat hadis bo'yicha sahobalarda tobiinlarda so'zi bo'yicha olib borilgan bir foydali diniy dars bo'lsin. Mana shu darslarda savobi bir mezonimizda to'ldirsin. Qiyomat kuni mana shu diniy darslar bizni foydamizga shohid bo'lsin. Savoblarini ko'raylik.